Lokatsiyasi qulay bo'lgan joydan sizlarga zo'r kvartira topib qo'yganmiz. Bugun kelgan manzilimiz Uchtepa tumani Farxatskiy kelganmiz. Qaranglar, orientirga bo'lsa Jahon tillar yotoqxonasi. Bu domimizning orqasida Farxatskiy bozor joylangan ekan. Mana shu 4 qavatli ish domimizdan 3-qavatda sotuvga chiqqan. Umumiy kvadrat metri 64 kvadratdan iborat. Oldidan ko'rasidan parkovkalari bor, bo'linishi sharoitlari bor. Teparachi qabzonni beramiz. Video davomida albatta narxlarni aytamiz. Kvartiramiz kirib kelganmiz, kirish prixojani ko'rasizlarmi? Qaranglar, birinchi ko'rayotgan xonamizni o'zini hojatxona, yuvinish xonasi bitta qilingan, bu yoq tarafda o'zini oshxonasi bor-da, ko'rib turganinglardek. Yurib ekanmiz, bu yoq tarafimizda o'zini bitta mehmonxonasi bor-da, mehmonxonadan balkon chiqish qismlarimiz ham bor. Xo'p, o'ng tarafimizda o'zini ota-onalovchi yotoqxonamiz, remontlarni ko'rasizlar, yaxshi holatda bor-da. Chap tarafimizda o'zini bolalovchi yotoqxonamiz bor-da. Okamlar aytayotdilar, mebellar qoladi, texnikani telefon qilsangiz, yana telefon gaplashamiz deyaptilar. Uyimizning narxini $74,000 baholashyapti. Bu kvadrat metri 64 kvadratdan iborat. Qiziqqanlar pastga munosabat qilamiz. Bemalol telefon qilib, savdo barakasini qilsanglar bo'ladi. O'rtada hech qanaqa maklellar yo'q. To'g'rimi-to'g'ri kelmay gaplashib, savdo barakasini qilsanglar bo'ladi.